2017 yilda sotib olingan eng yirik 8ta startup. Bugungi kunda startup degan atama shunday ommalashib ketdiki, har kuni yangidan yangi g'oyalar dunyo yuzini ko'rmoqda. O'tayotgan yilni sarhisob qilar ekanmiz, 2017 yilning eng yirik xaridlariga aylangan startuplar reytingini tuzishga qaror qildik. Quyida ularning eng qimmatidan eng qimmatigacha. 8-o'rinda Shazam Apple tomonidan taxminan 400 million dollarga sotib olindi. Shazam qo'shiqlarni avtomatik aniqlash dasturi bo'lib 18 yil oldin 1999-yili tashkil etilgan. Bu dastur qanday ishlashi haqida hech qachon tushuntirish bermagan. Biroq u iste'molchi uchun juda ham qiziq vosita bo'lib xizmat qilmoqda. 2014-yilning o'zidayoq ushbu dastur yordamida 15 milliard qo'shiqni musiqasi yordamida aniqlab olish imkoni mavjud edi. Ana shunday ulkan dastur 2017-yil 11-dekabr kuni Apple shirkati tomonidan sotib olindi va endi Shazamning aktivlaridan Apple Musicni rivojlantirish uchun foydalaniladi. Bu Applening Spotify dasturi bilan raqobatga ta'sir qiladimi? Buni vaqt ko'rsatadi. 7-o'rinda Trello Atlassian tomonidan 425 million dollarga sotib olindi. Trello 2011-yil tashkil topgan loyihalarni onlayn boshqarish dasturi bo'lib, 2017-yil yanvar oyida Avstraliyaning Atlassian kompaniyasi tomonidan sotib olindi. Atlassian kompaniyasi bundan oldin ham HipChat, Jira, Slack kabi loyihalarni boshqarish dasturlariga ega edi. Endi Trello ham Atlassian oilasiga qo'shildi. 6-o'rinda Nutanomi 450 million dollarga Delphi tomonidan sotib olindi. 2013-yilda tashkil topgan Nutanomi o'zi boshqariladigan mashinalar, avtomatik mobil robotlar dasturini yaratuvchi kompaniyadir. Rekord nashrining xabar berishicha, shu yilning oktyabr oyida Delphi Automotive kompaniyasi tomonidan sotib olindi. Nutanomining aynan yirik Delphi Automotive kompaniyasidan sotib olinishiga sabab bor. Ushbu kompaniya dunyodagi yirik avtomobil ishlab chiqaruvchilarga avto qismlar yetkazib berish bilan 23 yildan beri shug'ullanib keladi. Nutanomi tomonidan yetkazib berilgan dasturlar endi katta bozor ulushini egallashi kutilmoqda. 5-o'rinda Target tomonidan 550 million dollarga sotib olingan Shipt. Oziq-ovqat mahsulotlarini onlayn yetkazib berish xizmati Shipt Target kompaniyasi tomonidan sotib olindi. Bu xizmatda yollangan xaridor siz uchun mavjud gipermarketlardan borib xarid qiladi va yetkazib beradi. AQShda 1828 savdo markazi bo'lgan Target kompaniyasi Shipt startapini sotib olishining asosiy sabablaridan biri bu raqobatchilar Walmart Jet.com'ni, AKA esa Tashrabitni sotib olganligidir. Bu kabi innovatsion modellarni sotib olish xaridorlarni uzoq vaqt yo'qotmaslik uchun qilingan sarmoya sifatida qaraladi. 4-o'rinda Oracle shirkati tomonidan 850 million dollarga sotib olingan Moat. Oracle shirkati aprel oyida reklamalarni nazorat qilish bilan shug'ullanuvchi Moat startapini sotib oldi. 2010-yilda tashkil etilgan ushbu startap reklamachilar va noshirlarni onlayn reklamalarni ko'rish va ular bilan muloqotda bo'lishlarini nazorat qilishga, baholashga yordam beradi. 3-o'rinda Pekin Bistessens texnologiya kompaniyasi tomonidan 1 milliard dollarga sotib olingan Musical Lie. Musical Lie o'smirlar orasida sensatsiyaga aylangan ijtimoiy tarmoq bo'lib, foydalanuvchilar tomonidan yaratilgan labda sinxronlashtirilgan video kliplarni tarqatish bilan ommabopdir. 2014-yili xitoylik Alex Zhu va Liu Yang tomonidan tashkil etilgan tarmoq 2016-yilning o'zidayoq 90 million aktiv foydalanuvchilari va kuniga 12 million yangi videolar joylashtirishni boshladi. Ommaga ta'sir o'tkazuvchi mashhurlar esa ushbu ijtimoiy tarmoqda yoshlarning uzoq qolib, o'rganib qolishga sababchi bo'ldi. Mashhur Wall Street Journalning ma'lumotlariga ko'ra, shu yilning 9-noyabrida Xitoyning Bistensis Technology kompaniyasi qariyb 1 milliard dollarga Musical Line'ni sotib oldi. 2-o'rinda PetSmart tomonidan sotib olingan 3.135 milliard dollarlik Chewy. Uy hayvonlari uchun oziq-ovqat mahsulotlarini internet orqali Chewy.com saytida sotish eng asosiy biznes turi hisoblangan kompaniya itlar va mushuklar uchun qariyb 30 ming turdagi mahsulotlarni sotadi. 2011-yil topilgan va bir necha marotaba investitsiya kiritilgan Chewy kompaniyasini shu yilning may oyida yana bir yirik PetSmart kompaniyasi o'z tarkibiga qo'shib oldi va asoschi bo'lgan Ryan Cohelni rahbar lavozimida qoldirdi. Bu summa mutaxassislar tomonidan juda ham katta ekanligi ta'kidlandi. Sababi PetSmart kompaniyasining o'z narxi ham bor yo'g'i 8.7 million dollarga baholanadi.
Birinchi o'rinda Cisco tomonidan sotib olingan 3.7 milliard dollarlik AppDynamics. AppDynamics San Fransiskoda 2008 yili tashkil etilgan kompaniya bo'lib, dastur samaradorligini boshqarish va IT operatsiyalarni analiz qilish bilan shug'ullanadi. 2016 yili AppDynamics Forbes tomonidan top 100 talik cloud reytingida 9 o'rinda baholangandi. Yil boshida esa ushbu kompaniya Cisco tomonidan 3.7 milliard dollar evaziga sotib olindi va yil so'ngigacha yilning eng qimmat xarid qilingan startapi bo'lib qoldi.